Hurmatli obunachilar, швед i zo'r ekan. Savdosi ketyapti. Nech pul, aka? 22 million 700. Savdo bo'lib turibdi. Yetarmikan? Assalomu alaykum, hurmatli Jasur bola kanali obunachilari, YouTube kuzatuvchilari, chorva ishqibozlari. Bugun manzilimiz Farg'ona viloyati Yozyovon tumani, Yozyovon mol bozori, 25. Bugun sanamiz mart 2026 yil. Mana shu yerda savdo bo'lyapti. Berishmayapti. Biz yosh, katta, kichik buqalar, g'o'nalar qatoridan videoligimiz boshlandi. Davom etamiz. Xudo xohlasa, sizlarga chiroyli обзор lar ko'rsatamiz. Agar ruxsat bersa, telefon nomerlarini ham qoldiramiz. Hoji aka, nech pulga bermadingiz? 15 million 100 ming so'mga berilmadi. G'o'nazincha. Bo'ylari bir shu holatda 15 plyus 120 yon yerida. G'o'nazilar. Bular jupiga nech pul bo'ldi? 29 ga bermadi. Men shunaqa 120 yon yerida. 29 ga jupiga berilmayapti ekan. Yaxshi g'o'najinlar ekan. Zo'r. Xo'p. Bunisi sotilibdi, nech pul ketdi? 13,5 ga sotilibdi. Mana shu g'o'najin. 13,5 million so'mga. G'o'najin. Yaxshi. Ola nech pul bo'ldi, ola? Bu ham 13,5. Bo'yi 1.15. Zo'r. Xo'p. Qanchadan bo'ldi? Eng balandi. 12,5 dan bo'ldi. Eng balandi mana. O'nazinlar so'ragan aka. Boshqa nomer bormi? Yaxshi o'nazinlar ekan. Sotib yuboramizmi? Xo'p bo'ladi. Sotib yuborar ekanmiz. Xo'p bo'ladi. Ana ushlab turibmiz buni. Nech pul bo'ldi bu? 13,5 million. 13,5 million so'm. 13,5 million so'mga sotilibdi. Yaxshi o'g'azincha ekan a? Sifat ham rol o'ynaydi bozorda. Ha bo'ladi. Aka, qancha ko'ryapti? 16 million so'm. Hozir zo'r. Yaxshi bo'ladi aka. Yaxshi. Nomer nechi? Nomermi? Ha. 90. I 94lik. 94lik 410 410 60 67. 60 60. Rahmat. 94lik 410 60 67. Yaxshi bo'ladi aka. Oshdan savdo qilyapti. Xo'p bo'ladi. Aka, bular necha puldan bo'lyapti? Bermayapsiz. 12,5 dan berilmayapti. Hozirgi shved bundan kichkina edi, lekin uni zoti chiroyliroq-da, sifati. Bu nech pulga sotilyapti? Yo sotildimi? Qanchaga? 12,5 millionga. Baraka toping. 12,5 million. 12,5 million olindi. O'zimiznikilar. Hop. Asad aka, nech pul bo'ldi? Nech pul? Ikkalasini. 22 million savdo bo'lib bermayapsiz. Zo'r. Yeb ichishi hammasiga Nomer nechi? 90lik. Ha? 833 833 86 45. 86 45. Xo'p bo'ladi. Bu xizmati ham bor dastavka. Ha. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ular hammasi shu bozorga chiqib, sotilib, baylanganlar. Yaxshi yaxshi o'nachilar kiribdi. Olim baylanganlar. Ola. Hoji aka, nech pul? 400 kam 13. 400 kam 13 yoshi bo'lyapti ekan. Savdo bo'lib turibdi. 74 74. Hop. Bu qachon nech pul bo'ldi? Necha yosh bu? Yosh 1 yoshga bo'ldi. Rosa ustiga chiqib minishgan ekanda bolalar. Minishgan ekan shekilli tushgan. Yoshligida minishgan shekilli. Kalali bo'lsa, suv olib kelgani borib minib ketdi. Boring. Ey, oling bo'ldi. Ey, bola, oling. Ey, menga bir so'minglar kerak emas. Sizdan bo'lasiz, haligi bolalarga bo'lmaydi ekanman. Oling. Yarim ming. Bor baraka. 27 million 300 ming so'mga. Ikkita. Ikkita buqacha. 27 million 300 ming so'm. Aka nech pul bo'ldi? 19 ming so'm. 10. Aka bu yakka o'zi sotiladimi? Aka, nech pul? Gibrid. Bu qacha? Bu qachami? Bu qacha? Nomer nechi? 77lik 459 459 5300. 5300. Nech pulga bermadingiz? 11 qilishlar. 11 million savdo qilishib berishmabdi. Xo'p. Aka gibrid nech pulga bordi? Qancha deyapsiz? 42 deyapsiz. Zo'r buqa ekan shu gibrid ham. 42 million kami bor ekan. Bu nech pul bo'ldi bunisi? 32,5. Berishmabdi. Seni chaqiringchi. Zo'r buqa ekan. 32,5 savdosi. Xo'p, katta yirik buqalar. Beruz aka nech puldan bo'pti? Bunisi bilan narigi 30 million 500 million. Zo'r. Kech qolibsizda buqa bozorga. Buqalar chiqib ketdi. Ko'rdimi eshik tagida? Katta buqalar kirgan ekan. 10 million 800 ga olindi qo'chqor. Tarozga chiqdimi, chiqmadimi? 130 kilo. 130 kilogram chiqdi. Zo'r. Bir berar. Foiz bir 50 dan tepa. 60 dan tepa beradimi? 60% dan tepa beradi. 75-70 atrofida beradi. Qo'zi sezon boshlangan, hurmatli obunachilar. Hopla ona bolam hammasi. Telefonda gaplashyapti. Yana kerakmi, yana bola kerakmi? Bolasi qaysi? Onasi nomi qo'shni qaysi? Qo'zilar nech puldan qo'zilar? Boshidan oxirigacha. Hech pul so'radi. 32 xayr qilib beramiz, to'liqchani. Bitta oshxonga sog'liq. Telefon nomer? 91 117 98 98. Xo'p, bo'ladi. Telefon qilaverasiz. Kechirib Ayting. 91 123 11 92. Xo'p, bo'ladi. Aloqada chiqarib dasturkalari bor. Dasturga ham Gap. Ona bola nech pul bo'ldi aka? 7,5 so'rab.